O'zaro anglashuv, mustahkam do'stlik va umumiy manfaatlarni hisobga olish. Ushbu tamoyillar O'zbekiston-Belarus hamkorligida muhim mezonlardir. Mamlakatlarimiz o'rtasidagi masofa jug'rofiy jihatdan uzoq bo'lishiga qaramasdan, ko'p qirrali hamkorlikni kengaytirishga bo'lgan o'zaro intilish salmoqli natijalarga yo'l ochmoqda. Belarus prezidenti Aleksandr Lukashenkoning mamlakatimizga rasmiy tashrifi esa ushbu hamkorlikni amaliy mazmun bilan boyitadi deyish mumkin. Belarus Respublikasi Sharqiy Yevropa tekisligining g'arbida joylashgan davlat. Poytaxti Minsk shahri, asosiy aholisi belaruslar. Shuningdek, ruslar, polyaklar, ukrainlar, tatarlar, yahudiylar va boshqa millat vakillari ham istiqomat qiladi. Davlat tili belarus va rus tillari. Qayd etib o'tamiz, O'zbekiston va Belarus Respublikasi o'rtasida 1993-yilda diplomatik munosabatlar o'rnatilgan. Siyosiy iroda o'zaro manfaatdorlik aloqalarga yanada kuch bag'ishlamoqda. Birlashgan Millatlar Tashkiloti, Yevropa Xavfsizlik va Hamkorlik Tashkiloti, Mustaqil Davlatlar Hamdo'stligi va boshqa mintaqaviy hamda xalqaro tashkilotlar doirasida samarali hamkorlik yo'lga qo'yilgan. Ikki mamlakat tashqi ishlar vazirliklari konstruktiv muloqotni rivojlantirmoqda. Parlamentlararo hamkorlik mustahkamlanmoqda. 2020-yilda O'zbekiston Oliy Majlisi Senati va Qonunchilik palatasida Belarus Milliy Assambleyasining yuqori va quyi palatalari bilan hamkorlik bo'yicha guruhlar tashkil etildi. O'z navbatida Belarus parlamentida O'zbekiston Oliy Majlisi bilan hamkorlik bo'yicha guruh faoliyat yuritmoqda. O'zbekistonning Belarusiya bilan so'nggi yillarda aloqalari juda faol rivojlanib bormoqda. Buni biz quyidagi faktlarda ko'rishimiz mumkin. 2018-yilda O'zbekistonning Belarusiyada elchixonasi ochildi. Bundan tashqari ikki davlat rahbarlari o'rtasida muloqot faol rivojlanib bormoqda. Ikki tashqi ishlar vazirligi o'rtasida muloqotlar, siyosiy maslahatlashuvlar amalga oshirilib kelinadi. Belarus Respublikasining prezidenti Aleksandr Lukashenkoning O'zbekistonga tashrifi ikki tomonlama aloqalarining siyosiy jihatdan, iqtisodiy jihatdan va madaniy jihatdan hamkorligini yanada yuksaltirishga imkoniyat yaratib beradi. Shu bilan birgalikda ikki tomonlama hamkorlikda yangi salohiyatlarni, hali ochilmagan salohiyatlarni amalga oshirishga xizmat qiladi. Bugungi davr talabidan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, hamkorlikni iqtisodiy diplomatiyasiz hatto tasavvur qilishning o'zi imkonsiz. Davlatlarimiz bu borada faollikni qo'ldan boy bergani yo'q. Biz emas, bu bo'yicha raqamlar gapiradi. Ikki tomonlama soliqqa tortishning oldini olish va mamlakatlar o'rtasida erkin savdo tartibi to'g'risidagi kelishuvlar o'zaro savdo ko'rsatkichlarining barqaror o'sishiga xizmat qilmoqda. Bu ko'rsatkich 2023-yil yakunida 620,1 million dollardan oshdi. Bu 2022-yilga nisbatan qariyb 15%ga ko'pdir. Qo'shma korxonalar sonining misli ko'rilmagan darajada oshganini ham alohida qayd etish mumkin. 2017-yilda O'zbekistonda Belarus kapitali ishtirokida faoliyat yuritayotgan korxonalar soni 22 ta bo'lgan bo'lsa, bugungi kunda ularning soni 200 tadan oshib, qariyb 10 barobar o'sganini ko'rsatmoqda. O'z navbatida hozirda Belarusda 100dan ortiq qo'shma korxona faoliyat yuritmoqda. Ular sanoat va texnologik hamkorlikni, jumladan mintaqalararo aloqalarni doimiy ravishda kengaytirish orqali rivojlantirish uchun mutlaqo yangi shart-sharoitlarni yaratmoqda. 2017-yildan buyon mamlakatlar o'rtasidagi tovar ayirboshlash hajmi qariyb 3,5 baravar oshdi. Iqtisodiy aloqalarimiz juda faol rivojlanmoqda. Bunga albatta ikki davlat rahbarlarining, hukumatlarimizning muntazam muloqot va kelishuvlari katta turtki bo'lmoqda. Ularning o'zaro hamkorligi, biznesni qo'llab-quvvatlashi, sharoit va imkoniyatlar yaratishi bilan bog'liq. Biz bu imkoniyatlardan foydalangan holda ikki davlat ishbilarmon doira vakillari, mas'ul tashkilot rahbarlari bilan muhim jihatlar, jumladan hozirda bojxona organlari uchun elektron hujjatlar almashish
va boshqa masalalar yuzasidan uchrashuvlar o'tkazdik. Ularning barchasi albatta tovarlarning o'tishini tezlashtiradi. Davlatlarimiz iqtisodiyotiga hissa qo'shadi. O'zaro hamkorligimizni juda ijobiy baholayman. Yurtingizda faol biznes muhiti mavjud. Kelgusida yanada yuksak impulslar bo'ladi deb o'ylayman. O'zbekiston bilan hamkorlik yo'nalishlarining kengayishi albatta biz tadbirkorlarni quvontiradi. Belarus O'zbekiston ishbilarmon doira vakillari uchrashuvlari esa bu boradagi qadamlarni ko'rib chiqish imkoniyati demakdir. Kelgusida mebel sozlik, dam olish maskanlari uchun yog'ochdan uylar qurib berish va boshqa bir qator yo'nalishlardagi hamkorlikka yo'l ochilmoqda. Biz yurtingizdagi mehmondo'stlikdan va asosiysi o'zbek ishbilarmonlari, mutaxassislarning hamkorlikka bo'lgan qiziqishidan xursandmiz. Bu bizni bu yo'nalishda tezroq ishlashga undaydi. Biznes iqlimi pozitiv. Umuman olganda yaxshi natijalarga erishishga shubha yo'q. 100 ga kirsang, 100 yil o'qi. Bu maqol yillar o'tsa-da o'z kuchini yo'qotmaydi. Ta'lim sohasidagi aloqalar ham o'z o'rnida yildan yilga kuch olib bormoqda. Davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyevning 2019 yil 20-noyabrdagi qarori bilan Toshkent shahrida Belarus O'zbekiston qo'shma tarmoqlararo amaliy texnik kvalifikatsiyalar instituti tashkil etilgani bir misol bo'lsa, Belarus O'zbek innovatsion pedagogika qo'shma fakultetining ochilgani yana bir misoldir. Biz siz bilan birga ushbu fakultetdagi jarayonlarga guvoh bo'lamiz. Loyihaning asosiy jozibadorligi shundaki, biz 3+1 formatida ishni boshladik. Ya'ni 3+1 deganimiz, 1-2 kursda bizning talabalarimiz O'zbekistonda Nizomiy Pedagogika universitetida tahsil oladigan bo'lsa, 3 kursda hamkor oliy ta'lim muassasasida tahsil olinadi. Va 4 kursda mamlakatimizga qaytib, diplomni himoya qilib va bevosita 2 diplom berishni joriy qilindi. Shu bilan bir qatorda bilasizmi, 2 oliy ta'lim muassasasining integratsiyasi tashkil qilindi. Bu integratsiyada o'quv jarayoni bilan bir qatorda, shu bilan bir qatorda ilmiy tadqiqot ishlarida, konferensiyalarda, seminarlarda, forumlarda bizning talabalarimiz, bizning professor-o'qituvchilarimiz o'zaro hamkorlik amalga oshirish boshladi. Bu juda ham yaxshi narsa. Sababi bitta aytaylikki, o'sha mutaxassislik tayyorlash bilan bir qatorda biz treninglarni tashkil qilishni boshladik. Va Belarusda tashkil etilgan o'sha xalqaro konferensiyada bizning talabalarimiz qatnashishni boshlashdi. Men ochiqni aytishim kerak, oxirgi yillarda bizning professor-o'qituvchilarimiz aktiv qatnashishi, shu bilan bir qatorda talabalarimiz shu integratsiyaga tashkil qilinganligi va ya'ni talabalarimiz shu katta xalqaro konferensiyalarda, forumlarda tashkil etilgan Belarusda tashkil etilgan konferensiyada qatnashishi natijasida bizning talabalarimiz ko'pchiligi yuqori baholarga ega bo'lishdi. Va shu yerdagi juda katta ilmiy salohiyatga ega bo'lgan tajribali ustozlarning e'tirofiga sazovor bo'lishdi. Biz uchun bu katta ham bir yutuq hisoblanadi. Shu bilan bir qatorda biz Belarusda Davlat pedagogika universitetiga bizning universitetimizning professor-o'qituvchilarini malaka oshirishni tashkil etganmiz. Shu bilan bir qatorda yuqorida aytib o'tdim, bilasizmi, katta konferensiyalarda hamkor oliy o'quv yurtlarini o'rtasidagi professor-o'qituvchilarni samimiy konferensiyada qatnashishi, muammolarni birgalikda muammolarni yechishi, ilmda, bilimda, o'quv jarayonlaridagi yangi etiklikni ishlab chiqqan g'oyalarni, yangi ishlab chiqqan metodikalarni o'rtoqlashishi bu bugungi kunda ta'lim tizimini rivojlantirishga men o'ylaymanki juda ham katta o'zining hissasini qo'shadi. Integratsiya muhtaram prezidentimizni qator yig'ilishlarda, qator chiqishlarda, o'zlarini qator ma'ruzalarda muhtaram prezidentimiz shuna san aytadiki, O'zbekiston doim hamkorlik uchun aytadiki, doim eshiklarimiz ochiq. Tanimiz biz bugungi kunda integratsiya xalqaro aytadiki, o'sha oliy o'quv yurtlariga integratsiyani tashkil qilishimiz kerak. Albatta bizdan ham o'rganadigan joylari bor va biz ham o'rganadigan joylarimiz bor. O'zaro manfaatli hamkorlikni kengaytirish ham institut va markazlar o'rtasida ilmiy tadqiqotlarni kuchaytirishni taqozo etadi. O'zbekiston va Belarus oliy o'quv yurtlari o'rtasida 200 dan ortiq hamkorlik shartnomalari mavjud. So'nggi 4 yilda Belarus oliy o'quv yurtlarida tahsil olayotgan o'zbekistonlik talabalar soni 5 barobarga
ya'ni 400'dan 2000 nafarga ko'paydi. 2023 yil oktyabr oyida Minsk shahrida O'zbekiston-Belarus birinchi rektorlar forumi bo'lib o'tdi. Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogika universiteti bilan Maksim Tank nomidagi Belarus davlat pedagogika universitetidagi hamkorlikda yana bittasi biz O'zbekistonda birinchilardan bo'lib O'zbek-Belarus ta'lim markazi tashkil etilgan 2018 yilda. Mana shu ta'lim markazida mana ko'rib turgan shu xonada Belarusiyaning madaniyati, Belarusiyaning tarixi haqida va O'zbekistonning tarixi haqida va ularning hamkorlik bo'yicha mana eksponatlar biz joriy qilganmiz. Siz bilasiz, 2-chi jahon urushida Yakub Kolos O'zbekistonga mobilizatsiya qilinadi. Mana O'zbekistonga. Eng aksariyat, eng go'zal asarlardan ko'pi O'zbekistonga bag'ishlangan, Toshkentga bag'ishlangan. Men yana bir narsa aytishim kerakki, biz mana Belarusiya bilan O'zbekiston hamkorligida yuqorida aytib o'tgandek, haligi 2-chi jahon urushiga atalgan Zvezdniy poxod degan bir loyihamiz bor. Shu Zvezdniy poxodda mana biz talabalarimiz bilan qatnashgan bo'lsak, mana bu yerda ko'rib turganingizdek, mana shu Zvezdniy poxodda bizning talabalarimiz ham aktiv qatnashgan. Bizi talabalarimiz oldingi yil borgan 2023 yil borgan talabalarimizga shahid ketgan bizani ota bobolarimizni har bittasi bo'yicha ma'lumot topishdi. Ma'lumot topib, qachon tug'ilgan, Belarusiyada Polesk oblastida halok bo'lgan haqida mana shunday ma'lumotdan qilib keldi bizdan talabalarimiz. Mana ularning hokini olib kelib, farzandlariga, nabiralariga taqdim etildi. Belarusiyaning milliy kiyimi erkaklarni va ayollarni milliy kiyimi, albatta har bittasi bizni talabalarimiz bundan ko'rishadi milliy kiyimi. Belarus davlatidagi o'sha olimlar bilan bir qatorda yozuvchilar haqida biz ham hamkorlik olib boramiz. Yakub Kolos, yo'masam Yanka Kupala, mana Zulfiya xonim asarlarini Belarusda juda ko'p ayollar ko'p o'qishadi. Buyuk sarkardamiz, millatimizning iftixori Temur tuzuklari Belarus tiliga chop etildi. Hozir mana endi nashr qilish arafasida turibdi. Madaniy aloqalar ham ikki tomonlama rivojlanmoqda. Ya'ni Toshkentda Belarus yozuvchisi Yakub Kolos byusti ochilgan bo'lsa, Minskda buyuk mutafakkir Alisher Navoiy haykalining qad ko'targani ikki xalq do'stligi timsoliga aylandi. Yana bir misol. Belarus xorijiy davlatlar bilan do'stlik va madaniy aloqalar jamiyati tarkibida Belarus-O'zbekiston do'stlik jamiyati tashkil etilgan. Va u Belarus Respublikasida O'zbekiston madaniyati, tarixi va an'analari bilan yaqindan tanishtirishda alohida o'rin tutadi. O'z navbatida poytaxtimizda Svetanok Belarus madaniyat markazi faoliyat yuritadi. Biz ushbu manzilda bo'ldik. Belarus xalqi an'ana va madaniyati bilan tanishdik. Kasinda ty moya na pai koня, Kasinda ty moya na pai koня. Я коня поить не буду, бо я жонка не твоя. Я коня поить не буду, бо я жонка не твоя. Bugun kunda O'zbekistonda 20 mingga yaqin Belarus millati vakillari istiqomat qilib, mamlakatimizning ijtimoiy, iqtisodiy va madaniy rivojlanishiga hissa qo'shmoqda. Umuman olganda O'zbek va Belarus xalqlarining o'tmishi va buguni mustahkam aloqalar bilan uzviy bog'langan. Ko'plab sohalardagi hamkorlik tarixning turli bosqichlarida namoyon bo'lgan. Ikki mamlakat uzoq yillardan buyon do'stlik rishtalari bilan bog'langan va bu munosabatlar yildan yilga mustahkamlanib bormoqda. O'tgan yili Belarus va O'zbekiston o'rtasida diplomatik munosabatlar o'rnatilganining 30 yilligi nishonlandi. Shuningdek, mazkur yilda Toshkent shahridagi Belarus madaniyat markazining ham yubileyini nishonladik. Ko'pincha mendan belaruslar nimasi bilan o'zbeklardan farq qiladi deb so'rashadi. Bu savolga javob berishim qiyin, chunki bizda umumiyliklar juda ko'p deb o'ylayman. Biz O'zbekistonda bo'lib o'tadigan tadbirlarda o'z madaniy chiqishlarimiz bilan doimiy qatnashib kelamiz. O'zbeklar bilan bayramlarni birga nishonlaymiz. O'zbekistondek quyoshli yurt bizni hamisha o'ziga bog'lab turadi. O'zbekiston va Belarus o'rtasidagi hamkorlik aloqalarini sifat jihatdan yangi bosqichga ko'tarish, mavjud salohiyatni to'liq ishga solish, ko'p qirrali hamkorlikka bo'lgan intilish ayni damda o'z natijasini ko'rsatib kelmoqda.
Eng asosiysi, ushbu munosabatlar xalqlar farovonligini ta'minlashga qaratilgan. Oddiy tilda aytganda, amalga oshirilayotgan sa'y-harakatlar albatta bu boradagi izgu maqsadlarga qanot bo'ladi.